Assalomu alaykum. Xola tuzimisiz? Tinchmisiz? Ey, xush kelibsizlar. Akizikidan ham rosa qo'rqdingiz-a? Endi ketib qolsangiz aytib qo'y. Sudga beraman sizni. Qamalib ketib qolasizmi ketib qolsangiz? Uy olma qo'shni oldingiz-a? Lekin qo'shniga havas qildim men, to'g'risi bek. Vay voy, mazzani qarang. Ne sakin ge joy qilish kerak da hozir uyga bo'ladi o'sha. Sale sakin ge yurgan. Oxiri qon ketdi, oxiri qon. Uzuni 24, eni 760 bo'lyapti. Aydul ayyom muborak, juma ayyomi muborak bo'lsin hammalarga. Avvalambor assalomu alaykum. Barcha bizni kuzatib kelayotgan Oxuni vlog kanalini barcha shaddi muxlislari, hurmatli obunachilar, barchalarga yana bir bor assalomu alaykum. Bugungi Saidul ayyom muborak, juma ayyomi muborak bo'lsin hammalarga. Xudo xolasa bugun mana ob-havo vashi mazza. Shamol. Shabad, shamol emas, shabada deydi bular. Shabada. Pafon. Pafon. Pafon deb qo'yaylik. Mana azizlar, biz yana obyektga keldik. Shag'allarimiz tushirilgan. Xudo xolasa kechqurun yarim kechasi mana shu bekka rahmat. Tara kelib, mana chiroyli qilib, buyoqda turib, qoshtirib, yaxshi odam ekan bular. Ha, mana rahmatchiligilar solib berishyapti, chiroyli qilib. Chora tushyapti hozir. Qatdan keyin qatdan olinadi. Endi ko'ramiz hali anavi asabdan keyin. Bunda aytyapsizmi? Ha, qum yerni ichidan ham olinaveradi, nari tomondan ham olinaveradi. Bunda sahinga joy qilish kerak-da hozir uyga bo'ladi o'sha. Sale sahinga yurgani. Qatdan qo'yasiz. Chirib qolmayaptimi? Keyin. Ha. Hurmatli obunachilar, mana bog' olasi tekizlatib ketilyapti. Nasibdan bunaqasiga mana joyimiz. Yumurtaga uy qachon tushadi? Uyona ketib ketdi. Masjidan so'ng. Yo, bat yer bo'lib keladi, runetdan da. Bunda koridor bo'ladi-da bu. Ye! Oxruxxon ketdi, Oxruxxon. Kim siklara he? Yep. To'g'rimi siz? Ya, tushaka rasa qizdiradi bu. Assalomu alaykum. Aka, Asqin aka, siz bo'ladi, shunday qalaysiz. Sizga assalomu alaykum. Kechirsiz, sizlar. Shak ruh xan. Qalaysiz? Yashillar, bola chaqalar, kecha hamma so'radi sizni. Shetdami? Ha, o'zlarga ayting. Ha, aytdim. Hali aytganingiz yo'q. Men keldim deydi. Keldim, ishni boshlay, xudo xolasa. Xo'p, kuta aka, nima bo'lyapti endi? Xudo xolasa. Nima kelmaydi? Bo'yicha 760. Siz aytgan 5 ga 4 qasam bo'ldi. Ha, bo'lmasa mashina 4 ga 4 qilaylik, isi ham-ku. Isida
Bu kecha juda ham ko'pchilik proyekt jo'natdi chizma. Xuddi o'sha chizmamizni jo'natdi. Endi ma'qul ko'rsalaring, hozir chizmani ko'rsataman. Ushna qilib qurib ketaveramiz. Omad chizmalarini chiroyli qilib bitta arxitektor akamiz daje 3D formatda lekin kompyuterda chizmalarini chiqarib to'z uni topaman, sizlarga ko'rsataman. Endi hozir yana qancha bo'ldi? 760. 760. Uzuni chi? Bana neçe bolar salar yana bolup. Premierni ölçüp görürler. 20 metr olar. Ha, uzunu 20 metr, eni 760 bolyapti. Sizde naqa bo'lmasin kerak, o'zi bizda naqa. 17 metr bo'lishi kerak. 17 metr mo shunaqa. Bitta xona qo'shiladi-da, bo'lmasa anu Peregarodga bor-ku, Peregarodga kichkinaga, bolachaga joy qilib beradi olmasa, kecha ko'pchilik ham aytdi, ertaga bolani katta bo'lishi ham bor-da. U kichkina xonada qolib ketishi mumkin. Ertaga baribir u bolachaga ham xona kerak-da katta bo'lganda. Ertaga uyiydi, joylaydi, to'y qiladi. Shunga bitta xona qo'shib qo'yilaveradimi? Endi Endi 24 metrni qattan o'lchab berganlar bilmaymiz. Qattan qalani bilmaymiz. Tualet qatta edi. Mana bu tay deydi. Tualet tutaydan mattamidi? Ha, qayerda? Shifta bo'lsa mana mattan qo'yiladi hozir. 2 metr deganlar o'zi. Bor yana 3 metr tashlaymiz. Mana shu yerdan qozib qo'yamiz. Olim aka, hozirda tashetga uramiz. O'shanda keyin bag'iga tushiraveramiz. O'tirsa, u yotadi. Hozir endi anuni supurtirgan nima olib kelish kerak? Samsung supurtiradi. Samsung. Kara ololmasak ham kechiramiz. Samsung olib kelib qomirlar ko'chirtirib olamiz-da endi. Olim aka, sug'uravering. Shunaqa san'atbek ishlar. Manalarda ham yerdan ham oldimi? Ha, yerdan ham oldim. Bu nari duval chekkasidan ham olibdi. Hamma tomoni. Bag'ini chiroyli bo'libdi. Endi ustaka yana bitta narsa, oxirida bo'ladi bu narsa. Uy bitgandan keyin bitta narsani planlashtiramiz. Mana uyning o'rtasi bor-a, xudo xolasa endi bu. Ana turibdi bir 4 metr va 5 metr shunday yo'lak qilamiz. Da tumalaqtirib supacha qilamiz o'ng o'rtaga. Eko agarotda eko chekkasi agarot bo'lib qolaveradi, hali so'richami? Asosan sizning uyingizda supacha bor-ku, o'rtasida. Besedka. Besedka. Xuddi o'shni qilib turaman, uyda zinadan, lesnitsadan tushib turib, to'g'riga borib turibman, to'r burchakni tumalaqmi qilib o'rtaga qilamiz, eko yon agarot bo'lib qolaveradi. Hozir ana kamchiliklar kelyapti, aytgan narsalar yetib kelyapti. Xo'p, ustaga nima qilamiz? Qachondan chaqirtiramiz narsalarni? Bizga oldin proyektni beringlar. Toshli proyekt. Bo'ldi, bo'lmasa hozir. Azobnachilar bizdan uzoqlashmanglar. Hozir men aynan kecha yuborilgan loyiha bordi. Bir akamiz baraka topsin, tanimayman, lekin juda ham ko'plab loyihalar, chizmalari keldi, lekin shuning ichida bitta loyihani oldik. Aynan o'sha biz chizgan loyihani 3D formatida kompyuterda ishlov beribdilar. Aynan mana shu loyihani qabul qildik hamda shuni ustida xudo xolasa chiroyli qilib qo'ldan kelgancha ishlaymiz. Azizlar, bizdan uzoqlashmanglar. San'atbek uz, Azdez media kanallariga o'tinglar. Boshqacha bo'lgan jarayonlarda albatta kanallarga kuzatib borishlaringiz mumkin. Aziz obunachilar, xudo xolasa iplar tortishni boshlandi. Ishlar qizg'in. Azizlar aka qalay? Yaxshi. Ye, kecha sizni hamma gapirdi bor-u. Ye, bu qanaqa odam-ey, u daraxt uchiga chiqib nimada chiqdi? Dronda chiqdim-da. Chiqib xonacha qoldimi? Bo'ldi. Ana u yerdan berigarotga qo'shmay qo'yaveramiz. Kichkina bo'lib qolyapti deyshaganmiz. Aha. Alohida-alohida xona bo'laveradimi? Ha, 3 ta katta-katta 5 ga 5 xona bo'ladi. 5 ga 4. Bo'ldi. Kar eshiklar tashqarida bo'laveradi.
koridordan kirganda mehmonxonaning alohida, ha, usta aka, hammasining alohida o'qib turamiz ishlar. Bu salafan baylanayotgan joylar o'sha metr kelgan joylar, ha? Masjiddan duvol bo'lar ekan, bu taraf. Lekin qo'shniga havas qildim men, to'g'risi bek. Voy voy, mazzani qarang. Ana bo'lmasa. Hali uy olma qo'shni oldingiz-ku. Kecha mun qarang. Yer oğlum eki tep tek gizdi. İki doğulu paçağın çıkar var. Çöt ki kılıp. Agarut. Çöp. Oğulu bası reken mahala bollayın. Bana deyiz. Yaş hala. Ha oğulları bas mıydı? Maytap okuydu. Yaş bollayın. Çöp taşı. Traktör daki köylep taşı. Maytap dön gelip. İşten kılı yapı. Atı bollayın. Asın elini akış. Çekme onu. Lapak işler tutan bollayın. İyi gel. Anaka kışlar çıksa op koyorin. Pişik işler. O üstteki uşağında mı onu banyaya kança cevap alı yaptı? Banyanın eşiğini hem taşkardan kıkıyorum. Uşa bir çekki. İçkerden mez. Hazır bu. Bu da hem sosyal yaptı. Bu da patikonu hem de banyaya kıkıyorum. Yok, bana mı sol spalni bulsa hemen aşit. O da aşit spalni buldu, okuru. Bana spalni vardı. Ha, kat. Ha, manat o'sha hojatxona bilan. Ha, manat qolyaptimi? Mana, tushuntiraytasiz. Manat baniya. Hatto bag'i hojatxona. Baniyaga kirishimni aylanib kirishga to'g'ri keladi. Aylanib kirmaydi. Mana shu yerdan kiradi. O'sha ana splashnoy turadi, unitas, vanna nimagaki batga uyning ichidagi o'zlaridan boshqasi kirmaydi-da. Ona manaqa üstteki nima deysiz? Tandır uçakka zor cevap alırken ne bağdı? Otunxona, potunxona bağıge çıralı kılıp tandır kıp koyuramız. Kalan kılıçlayge bülüp duruyoramız. Hani koşunlayken halak kımaydı. Ha? Yani uçak kona zor çıralı. Zor olup olan. Ben azabın açıla geçe keçkurun kara gelip polni çıralı kılıp hamme yoktu. Turpog'ini tortib chiroyli qilib bergan. Baraka topsin mash. Pogruzchi akamizdan. Endi azobunachilar, bu bugun ozgina bizda shabada shamol aybga buyurmaysizlar, ovozlardagi kamchiliklar uchun. Mana ko'pchilik so'raganda Shohruxxonni gilamni usta. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Pardesle. Bak abonacılar ne yapar? Ne yapar? Sıla kitleyin onu çıktı. Ha skit kendinizden kim unut çıktı? Unut kendi. Yok hiç kim sizi. Eğer keçe unut kendi bu günde sizi. Keçe kimi tarayana okudunuz mu? Shohruxxonni olib kelinglar. Shohruxxon. Ayo uşa kimi tarayada yenge botta biz diyeceğimizden ki Shohruxxonni olib kelinglar bat ki diye gelpler işitiz mi? Endi kit kuasız et koy. Süt ki veremezsiniz. Süt deme. Qamal ketib qolasiz o'ma ketib qolsiz. Tuzatinglar. Ishni boshlang. Endi dadasiga erkalik qiladi-da bular. Evet, juda katta joy bo'larkan, ha? Usta aka, katta bo'larkan, ha joy? Ha?
Hop, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. Hop, 1, 2, 3. 4 da kona öyle yaptık kendi ha? 3 de. Hamam ile 4 de. Siz qoqoqich bolasiz o'zi. Nima qilasiz? Akizikidan ham rosa qoqdingiz a? Bu poxol nimaga? Qatlaman ko'rlayman, sizda tartishga yer. Ha? Qatlaman ko'rlayman, tartishga yo'shani. Sizga yer. Ha, bu qalammi bu? Qalam. Men nimaga bu bir qop poxol olib kelyapti, nima qilyapti ekan? Ha, shetdan hozir padushka ketadi-da. Ustidan necha santimetr qo'yiladi padushkamiz? 30ga 60 kelyapti. Ha, padushka 30ga 60. A betonimiz balandligi? Bo'yini 50 zo'r bo'ladi o'zi normal 50 ga. Mana zobunachilar hozir bu yerdan padushkaga kuvlanyapti. Bog'lasa shetni kuvlashib padushka qo'yish boshlanadi. Demak, bugun joy tayyorlar ekanmiz-da aka. Tayyor qilib olsak, tayyor qilib olsak, ertadan qo'yaveramizmi? Ertalabdan qo'yaveramiz. Kechgacha qo'yib qo'ysak, padushkasini. Padushkani indindan xudo xolasa, betonda. Betonda ham bir 5 kunda. Yo'q-e? Nima xursand qilmayman. Vallohi vabshe ishtob bor. Ha, yo'q-e? Hayratda qolamiz. Hozirgi baliqlar ham yurib qolgandir aka. Biror kun bir qul sal ishlar yengillaganda. Hozir biz hozir gazini bosamiz xolos to'lki. Yengillaganda bitta zo'r joyga olib borasiz. Aka shu obunachilarni ko'ynini olgan oladigan joy bor, hali katta baliq chiqadigan joy. Bir maza qilaylik baliq ushlab. İyi kelinglar. Assalomu alaykum. Xola tuzimisiz? Tinchmisiz? Ey, xush kelibsizlar. Nima? Ukas Qodixon. Ha. Dasturxon, chatqa piyala qilib beryapti. Bilmadim ekan menga duo. Alloh rozi bo'lsin, Alloh rozi bo'lsin. O'z tuzimiz xola. Tog'am qalaylar. Yaxshi. Xursand bo'lib o'tiribsizlarmi? Nimasdan? Duolar qilib. Ey, tan joyingiz sog' bo'lsin. To'yda qachon qilamiz endi? Kimni xotirxongami? Bektoyga. Ha, Bektoyga bir kuzda xudo. Ha, buni uylaylik tezroq. Kuzda qilamiz. Siz qotdingiz. Ustalarga shilatasiz dasturxonda. Ey, rahmat. Ey, somsa qilib keldingizmi? Ey, yashin, yashin mana azizlar. Chiroyli qilib somsalar qilib kelishibdi. Olimboyda onalari. Baraka toping, rahmat. Keling, o'tiring, bitta duo qilib bering bo'lmasa. Shu ehson qilayotganlarni ham, shu ustalarimizni ham duo qiling, tezroq topshirib olaylik. Sizlarni ham tan jonlaringiz sog' bo'lsin, ehson jo'natganlarni ham tan joni sog' bo'lsin, dunyo turguncha tursin. Bu usta bolalarimiz ham charchamasin. Shu bolalarning uyini ham chiroyli qilib solaverasiz. Amin. Allohu amin. Allohu akbar. O'tiring endi. Billalashib qolsangiz endi.
Keliler. Usta kelin. Ana, ortaqqa gelmişlar. Xo'p bo'ladi. Rahmat, rahmat xola. Salomat bo'linglar, rahmat. Ani o'tiringlarchi, o'z kelinglar, sizlar bo'lsa sizlar ham. Endi ozgina kamerani o'chiramiz. Hozir cholay ichib olgandan keyin yana davom etamiz. Mana aziz obunachilar, xudo xolasa ishlarimiz qizg'in. Ustalarimiz astoydil olishyapti. Xudo xolasa bugun tayyor qolinsa joylar ertadan mana shu padushka quyish boshlanadi. Hani undan keyin bitonni quyishib, sekin g'ishtni urishib, hamma yoqni tinchitishadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, qo'llab turinglar. Endi bundan keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Endi qisqa qisqa bo'lsa-da sizlar ko'ngillaringizni olib qo'yishga harakat qilamiz sizlar.